hammaga salom, bola, mashinani qaranglar. Takoy bola zver bo'lib turibdi, konkretni, qara, polni qora qilingan dazi bori, qaranglar, abisovkalarning ichlari, qarachi, mashinada nikkel joy qolmagan. Vasidelski chiqdi. Hozir sizlarga bitta obzor qilib beraman. Polni Malibu haydaydigan, qora haydaydigan okalarimizni sirasi keyin qildirib chunki zo'r narsa qilingan. Xo'p, oldim ordada birinchi bob, qaranglar, mana nikkellari Ponsi Black Pianola qilingan. Qaranglar, nikkel joyi yo'q. Ikkin ichlarda setkalar qo'yilgan, hammasi chotki qilingan. Mashinacha shunaqa yonmoqda. Bola, polirovka qilingan deb o'ylayapsizlarmi? Bola, mashina hali polirovka keramik qilingandan keyin bundan ham mushni blesk bo'ladi. Hozir hali qilinmagan. Lekin oldi morda vahshiy jinni. Bilasan, yana eng zo'r narsa ochib turgan nima? Bamni qaranglar. Diskasini qaranglar, bola. Ichlarini mana bu ko'rayotgan bo'lsanglar, kalotkalar ustilari qizilga bo'yalgan, emblemalar qizil qilingan i red line poloska tushirilgan mashina vashi chotki diskalar kompot bo'ldi. Qaranglar, oddiy diskada bu o'zini o'sha radno diskasiga, endi bu ani turbolan diskasi bo'ladi. Black piano qilinganda qanaqa chotki chiqyapti. Qaranglar, qimmat diskalar qo'ygandan ko'ra bitta black piano qilsanglar qora mashinaga vashi mashinaga chiqadi. Lekin mana men bu poloskasi vashi lekin gap yo. Bola Dubayga borganimda Lamborghini dan ham daje red line mod ekan. O'shalarda ham esingizda bo'lsa qizil poloskalari bor edi. Bu ham xuddi shunaqa. Endi mana bu narsasigacha vashi mazza qorasiz-da. Qaranglar, Malibu cheti qizil, usti bo'lsa black piano red line qilingan bu ham. Vashi jinni mana bu paroklar bilan vashi yegan. Ikkin bola uje bu mashinaga polni rasiyani olish kerak. Nima desanglar, uje mashina ponsi qoribotdi. Lekin chidacha shunaqa mazza qilib ketasi, ko'rmaydigan odamlar ham ko'raveradi. Lekin gap yo, mashina vashi takoy kompot qiladigan mashina bo'ldi. Men orqalarini qaranglar. Mana turbo yozuvlarini qaranglar. Men Malibu yozuvlarini qarasanglarchi, jinnami? Padnomer qaranglar, shunga moslashtirilgan qizil takoy Pirelli yozug'i bor. Mana linalarni qaranglar. Vashi mazzami bo'ldi. Va mana bularni qarasanglarchi. Mashinachi yonyapti, yonyapti ishoninglar. Libbo odam ko'rib kompot bo'ladigan bo'ldi. Ikkin yana eng zo'r narsasi salonni hozir mashinadan ochamiz. Salonni ko'ringlar. Qaranglar. Ponsi Black Piano bo'ldi chunki okamizni qoraga juda ham qiziqar ekanlar. I barlarini ustilari ham Black Piano. I ko'rayotgan bo'lsangiz, Premier Scores qo'yib berganmiz. Vashi chotki chiqqan. Gap bo'lish mumkin emas, aka mazza qilib yuradilar. Haqiqatdan zo'r. I kelgan bo'ldi. Mana bu narsasiga vashi mazza qorasa. Bilsanglar, nikkel bo'ladi bu. Ikkinchi bit narsani aytib o'taman. Mana shu oynani chetidagi nikkelli ko'pchilik tuninchilar ko'pchilik emas, endi balkim bir ikkita tuninchilar mana shu ustiga arakal tortishar ekan. Buni yecholmaymiz deb bularga yechgan ekan. Bizni bola ponsi yechib turib qilib berdi. Mashina prosta chotki chiqdi. Bola to'g'risi chota qora mali bu menga yoqyapti. Chota qora qoramanmi deymanda. Lekin dazi mana bu bitta mana anaqasiga qaranglar. Tumankasiga mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Vashi chotka osilik bitta yoqib ko'rsaman. Bo'ldi. Yonishini ko'ringlar. Bunda nimasi zo'r bilasizmi? Bu o'zida oddiy bir xil yonib turadi. Bunda danli bo'ladi. Xolasangiz blizding ulab qo'ysangiz bo'ladi. Mashinani ko'rayotgan bo'lsangiz tepa past vashi chotki turibdi. Haqiqatdan gap yo'q.